Assalomu alaykum. Tarixiy savol ko'rsatuvi yana efirda. Assalomu alaykum. Biz siz bilan birgalikda o'tmuş tomoyizlashga yanashamiz. Tarix shunday qudratga egaki, asrlar ortidan turib kelajakdan so'z ochadi. Faqat uyqudagi quloqni berkitib turgan odamlargina bu so'zni eshitmasligi mumkin. Tan olish kerakki, bunday marhumlik bizningda boshimizda o'tgan. Muddaoyimiz esa yelkalarini tik tutgan holda tarix so'ziga quloq tutmoq. Shundagina biz kelajakka umid bilan boqamiz. Demak, bugungi yuzlashar mavzumuzning ham bizga aytar so'zlari bor. Mavzumuz o'zbek xalqi va davlatchiligi tarixini o'rganishda, o'rgatishda ilmiy nashrlarning, xususan ilmiy jurnallarning o'rni haqida bo'ladi. Keling, mutaxassislarimizni teletomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsak. Marhamat. Muxtor Shamsiyev, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix Instituti, O'zbekiston tarixi jurnali mas'ul kotibi. Javohir Shavkatov, Innovatsion rivojlanish vazirligi monitoring bo'limi yetakchi mutaxassisi. Roshan Musayeva, O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi ilmiy texnik axborot markazi ilmiy va innovatsion sohalarni tahlil qilish departamenti tezkor tahlil sektori yetakchi mutaxassisi. Salimaxon Ishonova, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti bo'lim mudiri. Filologiya fanlari nomzodi va oxirgi mutaxassisimiz Nargiza Ismatullayeva, Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti katta o'qituvchisi, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori va qo'shimcha yana mutaxassislarimiz ham bor. Ular ham O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi aynan shu ilmiy nashrlarga mas'ul bo'lgan departament xodimlari. Xush kelibsizlar. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Bugungi mavzumiz hammangizga tanish, shu soha ichida javlanayotgan vakillarsizlar. Avvalo mana shu tanlagan mavzumizni, ya'ni ilmiy nashrlar, ilmiy jurnallarning o'zbek xalqi davlatchiligi tarixini o'rganishdagi ahamiyati haqida kirish qismi qilib olsak, keyin asosiy savollarga o'tamiz. Marhamat, muxtor aka. Assalomu alaykum. Umuman bugungi kun tartibiga qo'yilgan mavzu albatta dolzarb. Ahamiyatlilik nuqtai nazaridan juda ham yuqori. Chunki bugungi kunda ilmiy nashrchilik, jurnalchilik masalasi kun tartibimizda o'zini muammolari bilan birga yutuqlarini ham o'z boshidan o'tkazib kelyapti. Gapimda iqtibosi avval men umuman o'zbek jurnalchiligi tarixiga yuzlanmoqchiman. Umuman Turkiston zaminida o'zbek davlatchiligi va uning xalqini tarixini umuman ijtimoiy madaniy hayot xususida ma'lumotlar beruvchi ilk tashkil qilingan jurnallar xususida bir to'xtalib o'tsak. Bizga ma'lumki, mana shu Turkiston zaminida 1913-yil 20-avgust kuni ma'rifatparvar jadidlarimizdan Behbudiy bobomiz aynan mana shu Oyna jurnaliga asos solgan. Oyna jurnali biz o'zbek xalqini ilk bora ijtimoiy soha, madaniy soha va umuman o'zbek xalqini ilm ziyosini butun xalqqa, millatga, dunyoga taronim qiladigan jurnal sifatida e'tirof etiladi. Va shu kabi bir qancha jurnallar ham mavjud. Lekin mustaqilligimizning ilk kunlarida umuman o'zbek davlatchiligi va o'zbek xalqi tarixini yozish uchun umuman davlat oldiga, tarixchilarning oldiga qo'yilgan vazifalardan kelib chiqadigan bo'lsak, birinchi mustaqillikning 7 yilligida bu vazifalar ozroq sus shaklda tashkil qilindi. Ya'ni qandoq? Bizga ma'lumki, mustaqillikning yillarida bevosita davlatchilik tarixi, umuman o'zbek xalq tarixiga nisbatan yondashuv va buni matbuotda, jurnalchilikda, umuman ommaviy axborot vositalari orqali berib borishlik masalalari kun tartibidan anchagina chetda qolib kelgan. Aynan 1991'dan to 1998-yilgacha o'zbek davlatchiligi tarixiga oid bo'lgan qaysi ilmiy jurnallarni sanab o'tishimiz mumkin? Deyarli o'zbek xalqi va davlatchiligiga oid jurnallar mavjud bo'lmagan. Milliy jurnallar mavjud bo'lmagan. Borlari ham asosan o'sha markazdan tashkil qilingan, ma'lum bir senzuralar uchun xizmat qiladigan o'sha yog'ot tayyorlar bilan bo'ktirilgan jurnallardan tashkil topgan. Aynan 1998-yilda birinchi prezidentimizni umuman tarixchi olimlarni oldiga qo'yilgan vazifasi, Vazirlar Mahkamasining o'sha 315-chi qaroriga muvofiq tarix instituti va tarix sohasi, tarix fanini qayta isloq qilish va oldiga qo'yadigan vazifalardan kelib chiqqan holatda O'zbekiston tarixi jurnaliga asos solingan. Aynan 98-yildan boshlab bugunga qadar O'zbekiston tarixi jurnali Fanlar Akademiyasi tizimidagi
ilmi jurnal hisoblanib, buni faoliyatini tarix instituti yuritib keladi. Bugunga qadar umuman O'zbekiston tarixi jurnalini yilida 4 marta maxsus sonlardan tashqari umumiy hisobda oladigan bo'lsak, qariyb 50 dan ortiq nashrlari mavjud. Bugun kunga kelib esa mana shu so'nggi yillarda davlatimizda olib borilayotgan islohotlar, umuman o'zbek davlatchiligi tarixiga qo'yilayotgan vazifa, o'zbek davlatchiligi tarixini tadqiq qilish uchun qo'yilayotgan yangi vazifalar va yangi adabiyotlar, umuman yangicha yondashuv, umuman O'zbekiston tarixi jurnalini ham tashqi ko'rinishini, balki umuman mazmun mohiyatini ham o'zgartirishga sabab bo'ldi. Adadi qancha? Hozircha adadimiz 500 ga yaqin bo'lib turibdi. Jurnalning biz umuman faoliyati davomida tahlilini qilib chiqqanimizda, ochig'i gap, bu bir ayanchli holatda 250 dan oshmagan. Mana shunday holatlarda bo'lgan. Bugungi kunga kelib esa obunachilari kengayib boryapti. Shu 500 ga yaqin o'zini auditoriyasiga ega bo'ldi bugungi kunda. Rahmat. Yana shunday savoldan murojaat qilmoqchi edim. Aynan O'zbekiston tarixi jurnali butun respublika bo'yicha, ya'ni ilmiy tadqiqot institutlari va oliy ta'lim muassasalariga tarqatiladi va qizg'in bahs-munozaraga sabab bo'lgan bir ikkita o'ziga xosliklari ham bor. Xususan shu har bitta jurnal tahrir hay'ati bo'ladi. Shu tahrir hay'atida ham ko'proq chet elliklarni jalb qilish kerakmi-ekan degan mulohazali gaplar ham o'rtaga tashlanadi. Ya'ni O'zbekiston tarixi jurnali bu akademik nashr bo'lgandan keyin u yerda faqatgina bir tomonlama fikr emas, balki ko'p qirrali boshqa tomonlama fikrga ega bo'lgan maqolalar ham jalb qilinadimi, chop etish imkoniyati bormi degan bir haqqoniy savollar ham kelib tushadi. Rahmat, juda ham muhim savolni qo'ydingiz. Mana umuman O'zbekiston tarixi jurnalini tashqi ko'rinish nuqtai nazaridan to'xtalib o'tamiz. E'tibor qiladigan bo'lsangiz, to'liq milliy ruhda, uni tashqi ko'rinishi yu ichki bezaklariga alohida ahamiyat berildi. 2000-yil 2-sondan boshlab biz O'zbekiston tarixi jurnalini mana shu yangi qiyofada tarix instituti rahbariyati va bosh muharrir tarafidan shu holatga keltirdik va hozircha shu holatda ishlab kelyapmiz. Albatta, jurnalni bunday eskiz holatiga olishlik uchun ham xalqaro tajriba, bir qancha mashhur jurnallardan biz o'rgandik, ularni maktablarini ko'rdik, kuzatdik, chiqargan maqolalari, umuman jurnalchilik maktabi bilan shug'ullanadigan eng mashhur o'sha Angliyani Cambridge universiteti, Oxford universitetlari, Turkiyani mashhur universitetlari nashrlarini o'rganib chiqdik. Vaholanki, umuman o'zbek xalqi, umuman o'zbek diyorida jurnalchilik masalasini bosqichlari rang-barang, turli xil. Sohalar kesimida ham uni rang-barangligi bor. Masalan, bugungi mavzuyimiz ijtimoiy gumanitar soha vakillari uchun qiziq bo'ladigan o'sha, ya'ni biz Oliy attestatsiya komissiyasining ro'yxatiga kiritilgan jurnallar xususida gapiradigan bo'lsak, aynan O'zbekiston tarixi jurnali bugungi kunda aynan mana shu jurnallar qatorida yetakchilikni o'z qo'lida olgan. Ya'ni qaysi ma'noda? Birinchi qo'yiladigan talabimiz o'zbek xalqi va uning davlatchiligi tarixini eng yangi, so'nggi, birlamchi manbalarga va ilk marta arxiv materiallariga tayangan holatda ilk ma'lumotlarni beradigan maqolalarga ko'proq urg'u beramiz. Har qanday yangilik, har qanday davr va har qanday tariximizni masalasi bugungi kunda bizni O'zbekiston tarixi jurnalimizda o'z aksini topadi. 10 dan ortiq rukunlarimiz bor. Rukunlar bizda kerak bo'lsa har bir sonimizda yangilanishi mumkin. Bu yerda yosh olimdan tortib ilk izlanuvchi, ya'ni bakalavr hattoki magistr darajasidagi talabani ham inobatga olamiz. Yoki akademik nashr darajasidagi mutaxassisni ham ma'lumotlarini inobatga olamiz. Eng asosiysi, yana shu o'rinda aytib o'tishim mumkin, jurnal uchun aniq hajm sahifa belgilanmagan. Nega? Ijodkor uchun aslida ijod erkinligi kerak. Albatta, ijod erkinligi deganda biz butunlay unga kerak bo'lsa 100 betlik
materialda şundak bir poşetliliği mez. Lakin 100 bitken münasip uzunu o şey en sonu malumatlarını, yengiliklerini burarcayda ilan kılmegen. Birinci mertte, ilk mertte o şey birlemçi menbeler yok ki ilk mertte arxiv hüccetlerini ilmi muamelege apçık edigen herkendeyi makalanı biz jurnalimizde taleplerden tahriri, teknik taleplerden kip çıkan halatta kabul kılamız ve kabul kılıp geliyemiz. Tahrir hayatı meselesi de, tahrir hayatı yani bu aslında bilesiz mi? Tahrir hayatıge köprak jurnallar, mesela akademik bulsa, profesör bulsa, ya ki haricilik bulsa, digen köprak manşuna kayınge taleplerde koyadı. Bizde jurnalimiz, açığın eytemen, anca irken, bizde jurnalimizde, jurnalimizde teşkili işlerige yordam beruvchi vakillerde ham tahrir hayatıge azo qilishlik imkoniyatimiz bor. Çetil yani, vakillerden albatta çetil vakillerden mana bizde her bir sonimizda kerak bo'lsa u kishining mutaxassisligiga qarab yani oladigan maqolamizga beradigan taqriziga va u kishini şu jurnal doirasidagi mehnat faoliyatiga qarab bunu doimiy o'zgartirib kelaveramiz. Masalan Turkiya Cumhuriyeti'den bir nechta olimlarimiz bor. Amerika'dan bor, Avrupa, mesela Avustralya'dan bor. Doimiy, hozir nomma-nom aytishlikning hojati yok çünkü bunlar juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Eng asosiysi jurnalimizda, respublikamizda eng nufuzli oliy o'quv yurtlari, eng nufuzli tarixga ixtisoslashgan tarix yo'nalishiga oid oliy o'quv yurtlarida faoliyat yuritadigan ustozlarimiz, hamkasblarimizni doimiy tahrir hayotiga a'zolik ro'yxatiga qo'shib beramiz. Lekin buni ham fırsatı bo'lganda ochiq oydan aytishim kerak. Masalan, hozirgi kunda yana bitta narsa bor, mana innovatsiya vazirligi vakillari o'tirishibdi, u moddiy masalalarga kelganda bular o'zlarining fikrlarini bildiradi. Mana bugungi kunda hukumatimiz jurnalchilik masalasida qulay iqtisodiy imkoniyatlarni berdi. Ya'ni qandoq? Fan nomzodi 30% gacha, fan doktori 60% gacha qo'shimcha moddiy haq oladi agarda shu jurnalga tahrir hayatiga a'zo bo'lsa yoki o'sha jurnalda maqola chiqarsa. Endi uni ham o'sha 10 dan 30 gacha, 30 dan 60 gacha bo'lgan shkallar bo'yicha baholanadi. Aynan tahrir hayati a'zoligiga hozir juda ham ko'pda jurnallar ko'payib ketyapti, elektron jurnallar ko'payib ketyapti. Bitta muallifni 2 ta 3 tasiga a'zo qilib qo'yib 60% gacha qo'shimcha haq olish imkoniyatlari paydo bo'lyapti. Lekin biz bunu adolatli yo'lga qo'yish uchun har bir sonimizda, mana bir yilda 4 ta son chiqaradigan bo'lsak, har bir sonimizda alohida ahamiyat beramiz. Masalan, 2021 yilda 4 ta sonida nechta tahrir hayotdan biz foydalandik? Qanday foydalandik? Va bulardan jurnal uchun qanaqa foydali koeffitsient bo'ldi? Ya'ni qanchalik foydali ilmiy maqolalar uchun foydali maslahatlar bo'ldi yoki umuman kabul qilinadigan maqolalarga aks imkor holatlari bo'ldi. Buni ro'y-rost, adolatli, haqqoniy qilib keladigan maqolani muallifiga taqrizchini, ya'ni tahrir hayoti muallifini taqrizini rasman topshirib boramiz. Bu yerda oshkoralik bo'lish kerak. Chunki bugungi kunda shunday jurnallar paydo bo'ldiki, muallif maqolani beradi, maqoladan 30% yoki 40% qoladi yoki qolmaydi. Uni mualliflik huquqi yo'qda tursin. Umuman masalani oldiga qo'yadigan ilmiy masalani yechimi qolib ketib boshqa masalalarga o'tib ketiladi. Biz asosan ko'proq qo'yadigan asosiy masalasi, ya'ni muallifni maqola beruvchini nima masalaga qarayapti? Aynan o'zbek davlatchiligi tarixi va uning xalqini qaysidir jabhasi, qaysidir bug'uni, qaysidir davriga oid muhim masala bo'ladigan bo'lsa bajondir jurnalimizga doimiy bu masalalarni qabul qilamiz. Rahmat. Hozir umuman shu ko'rsatuvga ssenariy yozish tayyorlanish jarayonida bitta ma'lumotga duch keldim. Ya'ni O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Matematika instituti direktori o'rinbosari G'olibjon Botirov 2020 yilda Scopus ma'lumotlar bazasidan chiqarib yuborilgan jurnallar va ularga eng ko'p o'zbek olimlari tomonidan maqolalar yuborganligi haqida ma'lumot bergan ekan va bu mamlakat ilmi uchun dahshatli belgi deb atagan. Ya'ni shu bu nima degani? Ya'ni mamlakat ilmi uchun dahshatli belgiligi nimadan? Nimaga aynan o'zbek olimlari unday eng ko'p bu ro'yxatga tushib qolgan? Shu haqidagi fikrlaringiz. Marhamat, Javohir. Bu haqida qisqacha to'xtalib o'tsam, bilasizki, bizda shu xalqaro ma'lumotlar bazasiga keng miqyosda respublikada bo'lsa bo'ladi.
har bir institut uchun profil shakllantirib, biz byudjet mablag'lari tomonidan u nima desa bo'ladi, xalqaro kompaniyadan sotib olib, mamlakat miqyosida keng tarqatamiz. Bu xalqaro ma'lumotlar bazasiga kirgan jurnallarda chop etish bizda endi ilk qadamlarini bosayotganda baribir qanaqadir xato kamchiliklar bo'ladi. Bu ustida bizga tinimsiz har hafta kerak bo'lsa tushuntirish ishlari shu kompaniya vakillarini chaqirgan holda bizning olimlarga bu anaqa xalqaro ma'lumotlar bazasidan foydalanish bo'yicha webinarlar o'tkazish bo'yicha kelishuvlarga erishganmiz. Bu faoliyat bunaqa nima desa bo'ladi, tadbirlar haftalik anaqa davom etib kelmoqda hozirga qadar va nima desa bo'ladi, Scopus ma'lumotlar bazasidan chiqib ketgan jurnallarga topshirgan maqola degan tushunchani o'zi nima desa bo'ladi, sal kengaytirsa ham bo'ladi. Bu nima desa bo'ladi, ochiq shu Scopus statistika ma'lumotlaridan foydalanganda chiqib ketgan jurnal to'g'ri, lekin u o'sha yerdagi maqola statistikaga olingan maqola, ma'lumotlar bazasi ichida qoladi, undan foydalanish mumkin. Bitta shu no tarafi, bu jurnalga keyinchalik topshirib bo'lmaydi, lekin o'sha chiqib ketgungacha bo'lgan davrga topshirgan jurnalist o'sha ma'lumotlar bazasida qoladi. Buni ayanchliligi 50-50 deb aytsa ham bo'ladi. Agar unaqa katta yo'qotish emas hozircha. Bilamizki, O'zbekiston Respublikasi Innovatsion vazirligi tashkil topgandan keyin aynan O'zbekistonni ilmimetriyasi, ya'ni ilmiy imkoniyatini oshirish maqsadida xalqaro grantlar, xalqaro forumlar, shuningdek xalqaro kelishuvlar, memorandumlar ko'p imzolandi. Xususan Scopus Web of Science va shunga Hirsch indeksiga ega bo'lgan xalqaro Nature, misol uchun biologiya yo'nalishi bo'yicha. Lekin uning aks sadosi va o'zbek olimlariga foydasidan ko'ra ziyoni ko'proq bo'lmoqda. Nima, qanaqa, qaysi jabhalarda? Misol uchun olim bir yil davomida Fanlar akademiyasi miqyosida oladigan bo'lsa, ikkita mahalliy, bitta xalqaro jurnalda maqola chop etish kerak, agar u katta ilmiy xodim bo'lsa. Va u xalqaro maqola chop etish kerak, lekin bir yil kamlik qiladi xalqaro jurnalda yaxshi maqolani chop etish uchun. Chunki siz uni jo'natasiz, uni proofreading qilasiz, peer review qiladi va sizga qaytib keladi. Ya'ni tayyor maqolani o'ziga 6 oy qayta ishlash vaqti ketib qoladi. Va shu ishlagan vaqtingizga qarab, ular agar u haqiqiy Scopus bazasiga kirgan va xalqaro toifadagi nufuzli jurnal bo'lsa, 2022 da emas, balkim 2023-yilda chop etiladi. Va olim o'zini oldiga qo'ygan maqsadiga erisha olmay qoladi. Shu nuqtai nazardan Innovatsion vazirligi tomonidan qandaydir olimlarga yengillik berish bormi yoki yo'qmi? Endi katta ilmiy xodim ikkita mahalliy, bitta Scopusda jurnalda chop etish kerak degan nima desa bo'ladi, talabni Innovatsion rivojlanish vazirligi qo'ymagan. Bu institutda ichki qonun qoidalari. Bizi tomonidan qo'yiladigan talab bo'lsa, bu biz uchun sizlar tomonidan qo'yiladigan talab kamida ITM, ya'ni ilmiy tadqiqot instituti tomonidan kamida 3 Scopus yoki 2 Scopus maqola chop etilish kerak. Agar bunday bo'lmasa, grant berilmasligi mumkin. Yo'q, grant berilmasligi mumkin degan joyi noto'g'ri. Chunki bizda grantga qo'yiladigan talablarda aynan Scopus maqolalari avvaldan mavjudligi faqat fundamental loyihalarga qo'yilgan, ya'ni oxirgi 3 yilda, u ham 1 yilda emas, oxirgi 3 yilda o'zini fundamental tadqiqotini olib bormoqchi bo'lgan yo'nalishiga yaqin yo'nalishda bitta maqola chop etish kerak. Chunki biz nima desa bo'ladi, bu boshlang'ich filtr deb aytsak ham bo'ladi. Chunki olimni o'sha keyinchalik olib bormoqchi bo'lgan tadqiqotiga layoqatliligiga biz amin bo'lishimiz kerak. Shu sohada uni qanaqadir bilim ko'nikmalari borligiga, ya'ni o'zidan o'zi fundamental tadqiqot bo'lasiz, bu ilm fanga yangilik kiritish degani. Ya'ni fundamental nazariyalarni yangitdan tashkil qilish degani. Bu uchun qanaqa nima desa bo'ladi, olimda o'sha olib bormoqchi bo'lgan sohasida qanaqadir bilim ko'nikmalar shakllangan bo'lishi kerak. Bu faqat fundamental tadqiqotlar uchun, u ham 1 yilga emas, oxirgi 3 yilda. Amaliy va amaliy innovatsion loyihalarga boshlang'ich shu talab darajasida bunaqa amaliyot hali qo'llanilmagan.
qo'llanilgan bitta anaqa esimda bu o'tgan yilgi olim ayollar grantida. U ham tashabbuskor loyiha edi. To есть tashabbus bizda ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida davlat buyurtmasini shakllantirmagan holda olimni olim ayolni o'zini shu oxirgi etsa bo'ladi 2-3 yil davomida qanaqadir mavzusida ishlayotgan bo'lsa, uni loyiha sifatida realizatsiya qilish uchun bizni mablag' ajratishga tayyorligimizni ko'rsatgan holda va xuddi shu fundamental loyihaga o'xshab, bunda ham davlat buyurtmasi shakllantirilmaydi, tematik mavzular berilmaydi. Bu erkin yo'nalishda. Erkin yo'nalishda bo'lgani uchun bizda shunaqa boshlang'ich talab bor. Qolgan yo'nalishlarda faqatgina ilmiy loyihalar doirasida 1 yilda erishilgan natijalarni ilmiy hajmdorligi ga amin bo'lishimiz uchun, uni aktualligiga amin bo'lishimiz uchun bizda talab bor. Bir shu kalendar davr doirasida bitta maqola chop etish kerak. Rahmat. Hozir aynan qo'shimchalar bor ekan shu fikrga yoki e'tirozlardir. Siz fikringizni to'g'ri tushungan bo'lsam, demak, olimni layoqatini bilish uchun siz kriteriya etalon sifatida uni chet eldagi nashrini olyapsiz. O'zbekistondagi nashr sizga o'tmayapti. O'zbekistonning nashri ham o'tadi, lekin hozirgi talab davr talabi bu O'zbekiston ilmini keng anaqa hamjamiyatga olib chiqish, bu olib chiqish yo'nalishidagi qo'yiladigan ilk qadamlarimiz. Shundan kelib chiqqan holda shu talab qo'yilgan. Ya'ni olimni nima desa bo'ladi, o'zini qilayotgan ishini, ilmiy ishlarini keng hamjamiyatga olib chiqish uchun qanaqadir turtki kerak. Bu turtkini biz anaqa vazirlik sifatida beramiz. Endi boya nimadan chiqib ketgan jurnallar haqida savol bo'ldi. O'sha olimda layoqatini ko'rsatayotgan jurnal ertaga hechnik jurnal sifatida, saviyasi jurnal sifatida u nimadan bazadan chiqarib yuborilyapti. Layoqatni darajasi qayerga ketdi unda? Saviyasi past jurnallarga kelsak, unda biz aynan mana shu jurnalni chop qilinglar deb bizdan talab qo'yilayotgani yo'q. Bu olim erkin o'zi shu bazaga kirib, aytdi 100 mingdan ortiq jurnallardan qaysi jurnalni tanlab olish kerak. Tanlash masalasiga keladigan bo'lsa, u anaqa masala olimning o'zida qoladi. O'lmang. Chunki biz juda ko'p bu haqda bahs munozara qilganmiz. Mana Muxtorjon aka, ko'p treninglar bo'lgan, boshqa o'sha aynan hechnik jurnal, vaqtli jurnal deb anaqa qilingandi, kriteriyasini biz bilmaymiz. Aniqlab olish kriteriyasi bo'yicha. Qayerdan bilamiz? Biz seminar trening tashkil qilamiz. O'shalarda qatnashganmiz. Shaxsan men jurnalning mas'ul muharririman, bir nechtasida qatnashganman. Shu savolim har safar ochiq ham qolgan. Chunki o'sha bugun mana hozir o'zingiz javob berdingiz. Maqolani e'lon qilganda u hechnik jurnal sifatida qayd etilmagan. Ma'lum muddatdan keyin uni saviyasi jurnal sifatida chiqarib yuborilyapti-da. Ikkinchi marta maqola berib bo'lmaydi. Lekin maqolasi qolyapti. Bu uje olimni kechirasiz-u, haligi o'ziga bo'lgan hurmatini ham pasaytirib qo'yadi-da. Endi mumkin bo'ladimi dedik. O'sha agar shunchalik bizni ilmimizni dunyoga nima taqdim etish uchun zarur deb bilinibdi. Medalning ikkita tomoni bor-da. Masalan, uni o'rniga bizni o'zimiz O'zbekistonda shu saviyadagi jurnalda chiqarib, marhamat ingliz tilida chiqaraylik, fransuz tilida chiqaraylik, qaysi g'arb tilida zarur bo'lsa, o'sha talablarni qo'yib, etalonni o'sha baza darajasiga ko'tarib, o'zimizda qilsak bo'lmaydimi? Chunki mana meni o'zim juda ko'p bunga qiziqdim. Bitta haqiqiy ilmiy maqolani chiqarish uchun 1000 dollar ketyapti. Sahifasiga 50 dollardan so'radi. Biz masalan, men manbashunos olimman. Mani sohamdagi o'sha hurmat darajasidagi talabga javob beradigan jurnallar sahifasiga 50 dollar so'radi. 20 betdan kam bo'lmaydi, deyapti. 20 bet degani bu 1000 dollar bo'ladi. Men o'zim unaqa oilada yaqiniga bormasam, borgan taqdirimda ham yashash qana bo'ladi. O'shaning uchun undan ko'ra ham keyin O'zbekistonda dollar zapasini nima kerak bor chet elga sarflashdi. Undan ko'ra o'zimizda tashkil qilaylik, saviyamizni ko'taraylik. Aynan shu mazmundagi savollar biz ijtimoiy tarmoqlardan ham kelib tushgan. Aynan o'zimizda milliy Scopus ilmiy jurnallarini tadqiq tashkil qilsak bo'lmaydimi? Chetga qanchadan pulimiz ketganidan ko'ra. Bu ko'p kishini qiziqtirayotgan savol menimcha. Sarflanyapti-da, masalan, menga og'ir Moylichi odamman, boshqa bir yerlik pulim keladigan joyi yo'q. Avvalo innovatsion vazirligining vakillaridan javob berishdi, keyin mutaxassis bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bizda
Science Lab degan platforma ishga tushish arafasida bu bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bu sohada shu davlat buyurtmasini shakllantirib biz grant ham ajratganmiz. Bunda shu nima desa bo'ladi, olimlarimizni og'riqli masalasi bo'lgan HNX ham qamrab olingan. Ya'ni milliy HNX hisoblanadi. Bu ustida ish olib borilyapti. Bunga shu qolgan ma'lumotlar bazasi ham integratsiya qilinadi. Ulardagi ichidagi chop etilayotgan jurnal anaqa shu maqolalar hisobga olinadi va o'zimizdagi jurnallar ham hisobga olinib, shu HNX-i milliy bo'ladi. Ya'ni talablar keyinchalik o'shanga qarab shakllantiriladi. Hozirda bizda baza bo'lmasdan turib biz talab qo'ya olmaymiz. Talabga hozir bizni xalqaro ma'lumotlar bazasiga yo'naltirishimizga to'g'ri kelib qoldi. Lekin o'zimizda tashkil qilish, shu zaminni tashkil qilish bo'yicha ham tizimli ishlar olib borilyapti. Fikrlaringiz bor. Umuman masala qo'yilgan masala jiddiy, yondashuvlar har xil. Shaxsiy o'zimni qarashlarim, bozor iqtisodiyot davrida yashayapmiz-da. Bugungi kunda fanni innovatsiya nuqtai nazaridan, ya'ni yangilik nuqtai nazaridan xalqaro bozorga olib chiqib, uni ko'rsatish, uni kerak bo'lsa tanitish, uni butun dunyoga bor ini bo'yicha olib chiqishlik bugun davlatni va ma'lum bir o'sha vazirlikni oldiga qo'ygan vazifalardan bittasi. Nega aynan olimlar fan bilan shug'ullanyapti? Nega uni olib chiqqan fanidagi yangilikda dunyo bexabar bo'lish kerak? Faqatgina olimdan bitta narsa talab etiladi, ya'ni hushyorlik. Innovatsiya vazirligi tashkil qilgan platforma bo'yicha ish tartibi to'g'ri. Lekin bu yerda olimlarni o'zini yondashuvida ozgina shoshma-shosharlik bor. Men yuqorida bir fikrda aytib o'tdim. Bittagina jurnalga muharrirlik, tahrir hay'ati a'zosi sifatida a'zo bo'lishlik yoki jurnalda ma'lum bir maqolani chiqarishlikning orqasida davlat bugun juda ham bir yaxshi rag'bat yo'liga olib kelib qo'ydi. Ya'ni 30-60% moddiy rag'batlantirish bilan olimni siylab qo'ydi. Lekin kechirasiz, siz bu 60% yo 30% olishingiz uchun o'sha yirtqich jurnallarni topsangiz, uni ma'lum bir vaqt ro'yxatda turgandan foydalanib, maqolangizni berib, o'sha ma'lum bir vaqt u daromaddan siz foydalanib, keyinchalik bu maqolangiz yoki sizga nisbatan yoki tashkilotingizga yoki davlatingizga umumiy tashqaridan beriladigan bahoda salbiy tomonni olib keltiradigan bo'lsangiz, bu fan uchun fojiadir. Lekin bu bugun kunda, bugun kunda fojiadir. Statistika qayd etiladi. Aynan G'olibjon Botirov tarafidan bildirilgan fikr. Biz bu ijtimoiy sahifada u kishining fikrlarini o'qiganmiz, munosabatimizni bildirganmiz. Albatta adolatli, to'g'ri fikrda aytyapti. Bu aslida ogohlik fikri edi. Hammani ogohlikka da'vat qildi. Hozir masalani biz xorijdagi o'sha yirtqich jurnallarda sonini ko'payib ketishi yoki bizdagi mahalliy olimlarimizni unga a'zo bo'lishi, badal puli to'lab uni maqolasini chiqarishlik masalasini emas. Ko'proq teletomoshabinlarga, yosh olimlarga bu masalada o'zimizni tajribamizni ulashaylik. Innovatsiya vakillari, vazirligi vakillari qaysi yo'ldan borishlik, oson va to'g'riligi bo'yicha xulosa bersin. Biz milliy matbuotimiz, milliy jurnalchiligimizdagi umuman maqola chiqarish masalasi, maqolalarni qabul qildirish masalasi, navbat keladi xudo xohlasa. Mana ilk qadamlar qo'yildi. Bizda ham o'sha ijtimoiy sohaga oid bir qancha jurnallarni mana shu yuqori nufuzli xalqaro ro'yxatdan o'tkazish, o'sha Hirsch indeksi yuqori bo'ladigan ro'yxatdan bularni hammasi aslida moddiyat. Biz hech qachon moddiyatni ma'naviyatga almashishimiz kerak emas. Shu narsani biz agar bugun yosh tadqiqotchiga to'g'ri tushuntirib bera olsak va bu masaladan mutasaddilar o'zini xulosasini qilib, talabni shunga qarab to'g'ri qo'ya olsa, o'ylaymanki, bugungi qo'yilgan ko'rsatuvda oldiga qo'yilgan vazifa o'zini yechimini topadi. To'g'ri, gapingiz to'g'ri. 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasini ilm fanni rivojlantirish bo'yicha asosiy konsepsiyasida ilmni monetizatsiya, ya'ni aynan iqtisodiy foydaligini oshirish koeffitsientini ko'tarish masalasi ko'tarilgan. Shu jihatdan ham hozirgi kunda Innovatsion rivojlanish vazirligini oldida ilmiy jurnallarni ro'yxatini kengaytirish va o'zbek ilm segmentini dunyoga tanitish turibdi. Shu jihatdan ham hozirgi kunda o'zimizning milliy jurnallarni xalqaro reytingi bor yuqori jurnallar qatoriga qo'shish kerak.
Lekin biz olimlar tomonidan shubhaga olingan va qiynayotgan masala aynan shu xalqaro jurnallarda maqolalar chop etish juda qiyinligi, qimmatligi va bu jurnal kelasi yil Scopus ro'yxatidan tushib qolishligi. Shu jihatdan ham qandaydir olimlar bilan innovatsion rivojlanish vazirligining o'rtasida to'g'ri tarmoq ko'prik qo'yilgan, lekin bu veb seminarlarda yetarli darajada tadqiqotchilar ishtirok etmayapti yoki ishtirok etgan tadqiqotchilar qolgan tadqiqotchilarga bu so'zni yetkaza olmayapti. Muammo shunda. Men taklif bergandim o'sha uzr seminarlarda ki mana biz olim o'sha infakt faktoriga qarayapmiz, eng yuqorisini tanlashga aqlimiz yetgancha o'sha kriteriya doi deydi. O'sha kriteriyalarga qarab o'sha jurnalni yuqori saviya ekanligiga ishonch hosil qilganimizcha o'shani tanlayapmiz. Lekin u ma'lum muddatdan keyin aytganingizdek nima g'irrom yoki yirtqich jurnalga aylanyapti. Biz taklif qilodikki, kelinglar. Masalan, biz uni bütün nimasini, sistemasini o'rganishga bizi vaqtimiz ham, quvvatimiz ham yetmaydi. Mana sizlar maxsus tashkilotsizlar, shuni o'rganib, ma'lum bir ro'yxat tuzinglar, biz o'sha ro'yxatdagi jurnalga maqola beraylik. Toki o'shani ertaga vaxshiy jurnalga aylanmasligiga qandaydir bir kafolat olasizlarmi, o'zaro memorandum tuzasizlarmi, bir ro'yxat tashkil qilinsa-da sohalar bo'yicha, ilm sohalarini kesimida, hamma sohani hisobga olingan holatda ro'yxat e'lon qilinsin, biz o'shanga nima maqola beraylik. Ro'shanada javob bor, keyin so'z navbati Nargizaga beramiz. Hurmatli ekspert, siz yuqorida aytib o'tgan aytdingiz-ku, shu biz maqolani pulga chiqaramiz deb. Haqiqatan ham maqola pulli chiqarish, ammo bu pul masalan ikkita yo'nalish bor. Bittasi yoki ishni jurnalga tushib ketadi u. Boshqa yo'nalish bu agar tahririy ishlar olib boriladi. O'sha maqolaga haqiqatan ham tahliliy ishlar qimmat turadi, 1000 dollardan boshlanadi. U nima ichiga kirib ketadi? Ichiga shu korrektirovka, bilamiz hammamiz Imrat metodologiyasi bor maqola yozish bo'yicha. O'sha Imrat metodologiyasiga tushirib beradi maqolani hamda akademik ingliz tiliga tarjima qilib beradi. Xo'p, endi buni uchun olim bilish kerak qaysi jurnalga maqolasini berayotganini. Siz aytdingizki, ro'yxat kerak deb. Haqiqatan ham ro'yxat qilingan. Bu yildan boshlab biz bu ishni boshlaganmiz. Milliy ilmiy portal ishlab chiqilgan vazirlik tomonidan shu olimlarimizni ilmiy tadqiqot ishiga yordam maqsadida va u yoqda har xil shu aktual yangiliklar, grantlar to'g'risida yangiliklar, xorijiy grantlar to'g'risida ma'lumotlar kiritilgan. Undan tashqari biz OAK'ga kirgan shu OAK tomonidan tasdiqlangan jurnallar ro'yxatini doim yangilab boramiz. Hamda Scopus yoki Web of Science ma'lumotlar bazasiga kirgan aktual, haqiqiy Q1, Q2 reytingiga kirgan jurnallarni ro'yxatini kiritib boramiz. Yana hozir chiroyli nimani ko'tarishdi, o'sha akademik tarjima qilib beradi dedingiz. Shaxsan meni o'zimda shunday holat bo'ldi, men familiya, ism boshqa aytmagan holatda masalani o'zini ko'taraman. Manbashunos biz, ham tarix, ham adabiyot kirib ketadi, tilshunoslik ham kirib ketadi, me'morshunoslik ham bor. Maqolani berganimda aytgan o'sha narx to'landi, akademik anaqa tarjimaga va'da berildi, lekin elektron tarjimaga shunday tashlanganda shunday olingan. Haligini qaraganimda tarjima uchun pulni oldindan to'ladim. Ishaqxon to'rani Eshakxon to'ra qilib tarjima qilingandi. Endi bu umuman hech qaysi chegaraga sig'maydi. Boshqa anaqalarda ham, masalan, Marsiya. Ruschaga tarjima qilganda ruschadan plachni angliskisida aytyapti. Marsiya haqiqatda yig'i ma'nosini biladi, lekin u termin elegiya. Mana mana bunaqangi bir og'riqli nuqtalarimiz borki, yaxshi bo'lardi. Ro'yxat tashkil qilgandan keyin o'sha yetuk akademik tarjima quvvatiga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb qilinsa, mayli bu o'sha tarjimaga biz beramiz, ammo o'sha sohalar kesimida mutaxassis bo'lsin. O'sha masalan sharqshunosmi, sharqshunoslik, manbashunoslikni, matnshunoslikni terminini bilsin. Tarixmi, tarixda, chunki har bitta sohaning o'zini termini bor. Uni shunchaki promptga, haligi elektron nimaga tashlab tarjima qilsa, u haqiqiy yig'laydigan ayanchli holatga olib keladi. Shunaqangi tarjima, balki maqolani o'zi yaxshi bo'lgandir, lekin tarjima ham maqolani saviyasini ko'tarib beradi. O'sha saviyaga javob bermagan bo'lsa, jurnal keyin mana shunaqangi sistemadan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Marhamat, Nargiza.
Hozir yaxshi ma'lumot aytib o'tdingiz. Yirtqich jurnallarda chop etilish bo'yicha O'zbekiston hozir birinchi o'rinda turibdi. Haligacha. Haligacha. Bu nima sababdan? Hozir mana bir necha yil bo'ldi Scopus bazasiga Scopusni obuna bo'ldik, O'zbekiston obuna bo'ldi va shundan keyin talab kuchaydi. Universitetdagi o'qituvchilarga ham, institutdagi mutaxassis xodimlarga ham talab kuchaydi. Bir yılda bitti yok ki ikide Scopus makale çıkarasız. Doktorantura deyem şu talep. Harkıl layıkı alış deyem şu talep. Mesela ben uzun doktorantura da cüdeyem kattı kana kılıngen ben tanqit kılınıp kanı Scopus izdip. Macbur bogan ben ikide jurnalge Scopus ki bir varış ki. Macbur bogan ben iyi onu namını karın engineering. Ben uzun filologi boyunca işleyim ben. Lekin sahası namı muhandislik. Albatta bu muhandislik bo'yicha jurnal manikini olayotgani, mani maqolamni olayotgani bu noto'g'ri. Chunki ko'p tarmoqli emas. Ikkinchidan bu yaqinlik yirtqich bo'lishi ham aniq. Chunki 20 kunda nashr etildi bu narsa. Aytganimdek sohasi to'g'ri kelmaydi. Xullas mana olimlik obro'yini, nufuzini biz uje tabiqa qo'ydik. Yomon degan. Chunki chet elda bunaqa jurnallarga berilmaydi umuman. O'zini sohasi bo'yicha nufuzli jurnallarga beriladi. Biz bo'lsa Scopus'ni orqasidan ketib har xil yetqich jurnallarda chiqarishga majbur bo'lib qoldik. Endi hozir menimcha ko'zimiz ochiladigan payt keldi. Ayni damda yetqich jurnallarni qanday ishlashini ham bilib qoldik. Chunki mana Scopus bazasiga kirsangiz yaxshi nufuzli jurnallar bir yılda 10 ta, 15 ta maqola chiqaradi. Lekin mana yetqich jurnallarni ochsangiz, nechta maqola chop etildi desangiz, 3000 talab, 5000 talab chiqib ketadi. Bu albatta yetqich jurnallar. Bular bir yil kirib oladi-da, shu Scopus bazasiga tez-tez pulini ishlab, mana bitta odamdan 300 dollar olsa 5000 ta maqolaga qancha oladi? Bir yılda yaxshi ishlab bo'ldi chiqib ketaveradi. Bularga hech anaqasi yo'q. Biznes bo'lib qolgan. Bu Scopus sohasi ham biznes bo'lib qolgan. Shuning uchun Scopus talabini sal yumshatish kerak degan fikrdaman. Nima sababdan O'zbekiston ilk o'rinlarga chiqib oldi? Aynan shu sababli. Ya'ni maqola chiqarish talab maqola chiqarish tarabi kuchli bo'lganligi sababli. Aytganimdek mutaxassisligiga ham qaramasdan arxeologiyaga ham beramiz, filologiya masalan meditsinaga berib yotibmiz. Maqolani ham tez chiqadi, ham Scopus bazada bor. Ana shu ma'noda. Scopusdan yana bir o'zimiz tarafga yana bir qaytib olsak, mana o'xtor aka, mana siz bitta jurnalga mas'ulsiz. Umuman O'zbekistondagi mana shu ilmiy jurnallar faoliyati keng barchasini oladigan bo'lsak, bu faoliyati, saviyasi, oldindagi bosib borsa oldindagi yo'li qanday, shu haqdagi bir tasavvur. Rahmat. O'zi masalani shundan boshlashimiz kerak edi. Avvalo o'zimizni ichki muammomizni hal qilaylik. Ya'ni mahalliy jurnallarimizni mavqeyini. Avvalo biz mahalliy jurnalimizni mavqeyini ko'tarmas ekanmiz. Avvalo milliy tariximizni, umuman madaniyatimizni, ma'rifatimizni, milliy jurnalchiligimiz, matbuotimiz orqali bermas ekanmiz. U xorijga berasizmi? Akaning ortiga berasizmi? Farqi yo'q, u qog'ozda qoladi o'sha yerda. Uni ma'lum bir auditoriyasi va muxlisi bor. Uni 100 mingdan bitta yo ikkita odamni topib o'qiydi. Biz mahalliy nashrlarimizni mavqeyini ko'tarmasak, milliy tariximiz umuman ijtimoiy soha, ijtimoiy gumanitar soha yo'nalishlardagi eng yaxshi maqolalarni, sara maqolalarni mana shu jurnallarimizga jalb qilib, buni mavqeyini ko'tarmas ekanmiz, bu aytayotgan gaplar hammasi befoyda. Mana misol uchun aytaman sizga. O'zbekiston tarixi jurnali bugungi kunda o'zbek xalqi va davlatchiligi tarixini yuqorida ham aytdim, har qanday masalasiga oid ilk yangi birinchi birlamchi manbalarga tayangan holatda ilk maqolalarni qabul qiladi. Buni biz talabnoma nuqtai nazaridan butun respublika bo'yicha, butun kerak bo'lsa ijtimoiy tarmoqlar, Facebook sahifalari yoki rasmiy veb saytlarimiz orqali butun dunyoga e'lon qilib boramiz doimiy. Har sonimiz chiqqanda yoki o'sha mavsumiy yangiliklarda aytganimizda aytib talablarimizni qo'yib boramiz. Shundan kelib chiqqan holatda ham auditoriyani hajmi, ya'ni muxlislar soni ochig'ini aytaman sizga, oxirgi 2 yilda biroz susaydi, kamaydi. Nega? Go'yoki talab nuqtai nazaridan jurnalga
judayam katta ulkan vazifa qo'yilgan degan tushuncha bor. Men sizga O'zbekistondagi ijtimoiy sohaga oid jurnallarni ichida ochiq gap maqtanib ayta olaman, eng sodda tahrir tarafdan ham, texnik tarafdan ham eng sodda ommabop, xalqchil, to'g'ridan-to'g'ri xalqni yuragiga, dardiga yetib boradigan sodda tildagi maqolalarni qabul qilishni boshlaganmiz. Aslida tarix fani. Bu nima bu? Bu ma'rifat fani. Biz bunu sodda, aniq, ravon tilda xalqqa, o'quvchiga yetkazmas ekanmiz, akademik tilda bu ma'lumotlar qop ketaveradi. Buni biz bugungi kunda ozgina soddalashtirishimiz kerak. Aynan hozirgi kundagi jurnalimizning mashhur muharriri Azamat Ziyoxon aynan mana shu yo'nalishda talabnomani qo'ygan. Faqatgina buni bajarib berishliklik, qilishliklik tadqiqotchiga murakkab tuyuladi-da. Siz deydi, talabingiz juda ham boshqacha qo'yilgan. Buni qilib bera olmaymiz. Aslida bu dangasalik. Sizlar yuqorida aytayotgan o'sha Hirsch indeksi yuqori bo'lgan yoki Web of Science'ga kirgan jurnallarga talabi bo'yicha tarjimadan tortib texnik tomonigacha qilib berishlilikka va hattoki o'sha jara-jara pulini to'lashlilikka tayyor xodim oddiygina shuni texnik tarafini qilib berishlilikka vaqtini qizg'onadi, umrini qizg'onadi yoki haqiqatan ham aql rasolik qilib shunga aqli yetmaydi. Yana bir karra aytaman, O'zbekiston tarixi jurnaliga bugungi kunda judayam sodda shaklda maqolalar qabul qilinyapti. Mana bugun fursatdan foydalanib, umuman O'zbekiston tarixi telekanali uchun oxirgi chiqqan jurnallarimiz va ilmiy asarlarimizdan namunalar olib keldik. Mana shu hamkasblarimizga qoldiramiz. Nimaga? Nima maqsad? Albatta siz jurnalistlar buni o'qib, bugungi kunda davlatimizda umuman tarix fani sohasida qilinayotgan oxirgi yangiliklarni, yondashuvlarni bu yerdan o'qib o'rganmas ekansiz, boshqa o internet sahifasi yo'q, boshqa xorijiy jurnallardan u narsani o'rganishlikka kafil bo'la olmaymiz. Endi ijtimoiy soha, ya'ni gumanitar soha, mana bu yerda mas'ullar o'tiribdi. Mana Salim opam meros jurnaliga mas'ul. Meros jurnali ham juda ham nufuzli jurnal. Yoki ijtimoiy fanlar jurnali bor, yoki mana Sharqshunoslik universitetining jurnallari bor, O'zbekiston Milliy universitetining axborot jurnallari bor. Umuman respublikamizni har bir go'shasi, har bir hududida tarixga oid 30 dan ortiq o'sha o'q talablarga javob beradigan, ya'ni bizni keyingi ilmiy himoyaga chiqish uchun ma'lum bir maqolalarimizni qabul qiladigan jurnallar shakllantirilgan. Hozirgi kunda O'zbekiston tarixi jurnali ham xalqaro indeksga ega bo'lgan biror bir nufuzli tashkilotga a'zo bo'lishga harakati bor. Albatta, bu masala bo'yicha biz mana shu 2021 yilda qattiq bel bog'ladik, harakatlarni qilib boshladik. Xalqaro hamkorlarni ham topganmiz. Biz o'zimizni talabnomalarimizni hammasini qo'yib berganmiz. Bu yerda bitta narsani to'g'ri tushunishingiz kerak. Jurnalistni xalqaro Hirsch indeksiga a'zo qilishlik bu badal puli va ularni kriteriyasi. Shu kriteriyani, ya'ni talabnomasini bajarasiz, pulini to'laysiz, ro'yxatga kirgizib qo'yadi. Bu aslida xalqaro bozordagi pul ishlash yo'li. Shu narsani biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Shunday ha. Lekin bizda jurnalimizga berilayotgan maqoladan ko'ra yaqqa beriladigan maqolalarni nufuzini baland qilib ko'rsatish yoki ularni talabnomasi asosida qanaqadir osmondagi oyni olib beraman degan va'dalar bilan maqolani chiqarishlik tamoyili bu umuman noto'g'ri. Bu holatga umuman qo'shilib bo'lmaydi. To'g'risiga. Yana bir karra aytaman. Milliy tariximiz qachonki milliy matbuotimiz orqali, milliy jurnalchiligimiz orqali to bog'cha yoshidagi boladan tortib o'sha yoshi katta ilm fan umuman nuroniylargacha qalbiga kirib borar ekan, keyingi etapda biz xalqaro maydonda bu fanni ham yoyishlik masalasini o'ylab ko'rishimiz kerak. Men boshqa soha vakillari masalasi tildan gapirmayapman. Masalan, biologiya fani, matematika fanlari bu albatta bu xalqaro fan. Buni yangiligini tezda xalqaro jurnallarga olib chiqish kerak, yangilikni tezda ulashish kerak, berish kerak. Lekin bu bilan ham biz chegaralanamiz demoqchi emasmiz. Lekin aynan O'zbekiston tarixi jurnali bugungi kunda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tizimida Tarix instituti tomonidan
o'zini aniq tamoyiliga, aniq yo'nalishiga, aniq prinsipiga ega bo'lgan. Mana oddiygina yana yuqorida aytaman. Mana yuqorida ham aytdim, milliy ruh dedim. Milliy ruh bo'lishi kerak milliy jurnalda. Nega? Aynan hozir yana fikrimni aytib olay. 1913-yilda birinchi chop etilgan o'sha Oyna jurnalida Mahmudxo'ja Behbudiy bobomiz juda ham kunchalik bilan tilga olgan. Haftada bir marta qarang, haftada bir marta jurnal chop etilgan. Dünyanı ondan artık en yirik devletlerde bunu obunachilari bo'lgan. Bugün kunda ham o'sha Afganistan, Türkiye, Hindistan, Avrupa qaysi hududga borsangiz, aynan o'sha jurnalda o'sha vaqtdagi obunachilarini nusxalari saqlanayotganligini guvoh bo'lasiz. Lekin shunday holatlar bo'lganki, jadidchi bobolarimiz ilk jurnalchilik maktabiga asos solib yo'lga qo'ygan vaqtda xalqaro jurnalistlar, bir qancha o'sha xorijdan kelgan matbuot xodimlari Mahmudxo'ja Behbudiy bobomiz bilan intervyu o'tkazib suhbatlashganda, nega siz ko'proq milliy ruhdagi maqolalarni berasiz? Ijtimoiy soha, madaniyat va o'zingizni qobig'ingizga o'ralib qolgan masalalarda yondashasiz degan savoliga, bu albatta millatni ko'zgusi, millatni ichki dunyosini ochib berishlik asosiy maqsadimiz. Nega birinchi jahon urushi bo'lyapti? Nega birinchi jahon urushini yoritmaysiz? Deganida dunyodagi eng so'nggi ma'lumotlar va yangiliklar ham albatta bu yerda o'zini bo'yini ko'rsatib kelyapti deb aniq-aniq javoblarni aytgan. Qarab, qariyb bir asr o'tib, yana biz yana o'sha milliy jurnalchilikdagi muammolarni arqoniga o'zimiz yana o'ralib turibmiz. Rahmat. Esimda bor, Azamat Ziyod tomonidan 2 yil oldin aynan O'zbekiston tarixi jurnali o'zbek lotin grafikasida chop etiladi degan fikrni ilgari surgandi. Hozirgi kunda bu holat qanday? Xo'p. Mana O'zbekiston tarixi jurnalimizni ko'rib turganingizdek, yozuv Latin alifbosida qabul qildik. Lekin ichidagi sahifamiz hozircha, ya'ni bu guvohnoma sifatida berilgan ruxsatnomasi ekanligi uchun shu shaklda yozishga majburmiz. Lekin hozircha biz Kirill alifbosida jurnalimizni chop etyapmiz. Buni ham o'zining sabablari bor, bilasiz. Umuman o'zbek tili Latin alifbosini ochig'iga hozirgacha bir aniq oxirgi nuqtasini to'xtamiga kela olmadi. Bizga yaxshi bo'lardi, qulay bo'lardi, biz tezroq Latin grafikasiga o'tsak. Ochig'ini aytaman sizga, auditoriyamiz kengayishiga shak shubham yo'q. Nega? Bugungi o'quvchi Latin alifbosida o'qiyapti. Biz bundan hech ham istisno qilmaymiz, qo'rqmaymiz ham. Bemalol bunga bizni kuchimiz, g'ayratimiz, umuman Latin grafikasida tahrir ishlariga bizni imkoniyatlarimiz yetarli. Lekin rejamiz bor. Bu yil o'zi 2022-yil 1-sonda mana shu Latin alifbosida boshlikni reja qilib turibmiz. Agarda mana shu alifbo masalalarini bir tarafga hal qilib beradigan bo'lsa, ajab emas. Balki tahrir hay'ati navbatdagi kengash yig'ilishimizda bu masalani qo'yib, 2022-yil aynan shu masala bizning kun tartibimizda bor. Rahmat. Hozir bizni ko'rib turgan tomoshabinlar ilmiy aynan tarix yo'nalishida yoki ijtimoiy gumanitar yo'nalishida faqat O'zbekiston tarixi jurnali bor ekan deb o'ylab qolmasin. Aynan aytib o'tdi. Yilda 4 marta chiqishini, man xalqchilik bo'lib borayotganligini, yutuqlarini aytyapti. Aynan sizlar vakilligingizdagi jurnallarga ham bir nazar tashlasak qisqacha. Chiroyli savol, rahmat. Boya Muxtorjon o'sha ilk milliy jurnal sifatida 98-yildan basiga chiqadi deb aytdilar. Bizi Meros jurnalimiz Fanlar Akademiyasi Abdurayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutini ilmiy nashri hisoblanadi. Har bitta nashr o'sha institutni yuzi hisoblanadi. Ichki potensiali, tashqi potensiali o'sha muammolarini, yutuqlarini namoyish etadi. Bizi jurnal maqomiga yetgungacha 1991-yilda almanax sifatida o'z faoliyatini boshlagan. O'sha bizi ustozlarimiz, rahmatli ustozlarimiz buni almanax sifatida boshlashgan, bir yilda bir marta chiqqan. Imkoniyat bo'lsa, ya'ni mablag' topilsa, ikki marta chiqarishgan. Mana shu jarayonda jurnal ya'ni bir organizm sifat taraqqiy etib bordi. 2016-yildan boshlab jurnal maqomiga o'tkazdik. Lekin o'sha almanax holatida ham men aynan shu jurnalni yangi bosqichga olib chiqish uchun taklif qilinganman. Dastlabki ish faoliyatim jurnaldan boshlangan, ya'ni oldin bizi institutimiz bilas manbalar bilan shug'ullangani uchun akademizm qattiq talab qilinadi va bevosita arab grafikasidagi matnlar ko'p. Va mana shu matnlarni sahifalashda mutaxassis kam bo'lgan o'sha paytlarda, ya'ni 2000-yillarda mana shu jarayonda meni taklif qilishgan.
jurnalni mavzularga qarasak, juda ham rang-barang, faqat manbashunoslik, matnshunoslikka qaratilmagan, uning ichida diplomatika ham bor, yoshlar minbari ham bor, personali deydi, ustozlarimiz xotiralari bor, ilmiy axborotlar bor, rang-barang 30 dan ortiq mavzular bor. Jurnalga kelayotgan maqolani mavzusiga qarab rukunlar ajratiladi. Qotib qolgan bitta rukunda doimiy ishlamaydi-da. Bizga kelgan maqolani mavzusiga qarab rukunlarga ajratib, uni sahifalanadi. Endi bu akademizm talab qilingani uchun to'g'ri bizdagi maqolani talabi qattiqroq. Balki o'sha Scopus darajasida ham deyshadi. Maqolani tahrirdan o'tishi qiyinroq o'shaning uchun. Taqrizdan o'tishi qiyin. Hozir ham bir yilda bir martami? Yo'q, 2 marta chiqadi. Har bitta maqola adadi qancha sizlarda? İkide taqrizdan o'tadi, soha mutaxassisi, lekin muxtorjonlarda jurnallardan farqli olarak biz muallifni familiya otini bermaymiz. Ya'ni nima deydi? Tanish bilishchilik bo'lmasligi uchun faqat mavzuni o'zini beriladi. Muallifni familiya oti olib tashlanadi taqrizchiga berilayotganda, taqrizga va taqrizchining fikrini muallifga aytayotganda ham taqrizchining ismi sharifi aytilmaydi, faqat uni mulohazasi. Nima uchun nimaga nashrga tavsiya qildi va nima uchun tavsiya qilmadi? Qayta ishlash uchun nima fikr mulohazalari bo'lsa yozib beradi, yo butunlay bo'lmaydigan bo'lsa o'tmadi deymiz. Mana sababga ko'ra aniq ko'rsatiladi, qayta ishlanadi. Endi jurnalni o'zini saviyasiga keladigan bo'lsak, mavzulariga aynan manbashunoslik, matnshunoslik albatta bosh rukun, bosh masala. Mana shu bizi O'zbekistonda va dunyo fondlarida saqlanayotgan bizi sharq allomalarimizdan bizgacha yetib kelayotgan manbalarni tadqiq etishga ko'proq e'tibor qaratilgan. Va shu manba yuzasidagi tadqiqotlar maqola holatida nashr etiladi. Rahmat. Hozir men tushungan bo'lsam, hozir Muxtor aka aytdi. Umuman Muxtor akalarda mana O'zbekiston tarixi jurnali ilmni va tarixni, xususan tarixni ommaga targ'ib qilish, yetkazish, bildirish yo'lidagi harakatda aytdi-da. Agar sizlarniki esa, akademizmda aytyapsiz, ilm faqat ilm uchun degan tamoyil, faqat uni tarixchilar va soha vakillari o'qiy oladi menimcha, umuman ommaga emas. Va bu to'g'rimi? Endi qarangda, masalan, manbashunoslik, matnshunoslik o'zini tamoyillari bor-da. Akademizm degan narsa shuning uchun. Masalan, aytaylik, tasavvufga oid asarni qanchalik tushuntirish mumkin? Terminologiyalari bor, boshqalari bor yoki fiqhga oid manbani yetkazish bor-da. Bizda manbashunoslik bo'lgani uchun uni ilmiy tadqiq, tahlil, isbot asosiga qurilgan bo'la, analiz, sintez o'rganilmaganlik daraja, o'sha maqolaga qo'yilgan talablar bor. Haqiqatda bu ilmiy doira uchun ko'proq bo'ladi. Chunki publitsistik maqolalar haqiqatda bizda o'tmaydi. Har bitta fikr ilmiy isbotlanganligi va plagiatlik darajasi, boshqalarni fikridan foydalangan bo'lsa ko'rsatish kerak. Mana shunaqangi talablarimiz asosida bu maqola. Xususan ijtimoiy tarmoqdan ham bitta aynan shunday fikr kelgan, ya'ni bu yerda 35 milliondan ko'proq xalqimizni o'z tarixiga bilan tanishtiradigan bir xalqchil jurnallar bormi degan ma'nodagi savol. Ya'ni sizlarda aynan shu qilinayotgan ishlarni xalqqa ham yetkazadigan balki boshqa bir jurnalni nimadir ta'sis etish kerakdir. Yoki bordir. Har birta sohani o'zini bir maqsadi bo'ladi-da. Bizni hozir o'rta o'zimizni oldimizga qo'ygan maqsad o'sha qo'lyozmani tabdil, tarjima, tadqiqi, ya'ni ilmiy isbotlash. Balki uni ya'ni o'zimizni o'zbek tiliga o'girgandan keyin masalan mana Azxon domlar, Azxon akademik Azxon Qayumov Alisher Navoiy asarlarini juda ham bir sodda tilda tushuntirishga harakat qilgan, lekin u dastlab ilmiy akademik nashrda nashr etilgan. Tarjimasi, tabdili taqdim etildi ilmiy ommagada, ana undan keyin u asosda sodda xalqchil tilda amalga oshirdilar. Balki bu narsaga bosqichma-bosqich o'tilgani ma'quldir. Masalan, bizi olimlarimiz, mutaxassislar, manbashunos, matnshunoslar o'sha qo'lyozmani dastlabki o'sha tarjima, tabdili tadqiqini qilib bersa, buni nima deydi, matnni tushunmaydigan odam o'sha unga yaqinlashadi, ilm bilan shug'ullangan odam. Ana undan keyin uni o'sha xalqchil tilga o'girishga bir jurnalmi, bir nashr balki
tashkil etilsa bo'lar. Najmiddin hali so'rab o'tgan savol, ya'ni adadi, jurnalning adadi qancha deb savol berilgan. Oldin 500 ta bo'lgan, hozir o'sha iqtisodiy masalalar yuzaga chiqqani uchun 100 taga tushgan. Bizi jurnalimiz oxirgi muddatgacha shu institutni mablag'i tomonga, budjet tomonidan nashr etilib kelingan edi, lekin biz nima deydi, jarimaga tortildik. Bizi tamoyilimiz shunday bo'lganki, masalan, biz talabni qattiq qo'yapmiz, ya'ni ilmiy, mana Muxtorjon aytgandek, ilmiy yangi bo'lish kerak. Bir qancha talablarimiz bor, ya'ni olim o'zini eng yangi tadqiqotini, mahsulotini bizga beryapti. Masalan, aslida haqoratli muallif ham maqola yozib ham pul to'lashida oldin qalam haqi degan narsa bo'lgan. Sher gazetaga to'rt qator sher bersangiz ham gazeta sizga 3 so'mmi 10 so'mmi o'sha paytda pul bergan. Nimaga? Bu sizni ijod mahsulingiz. Bozorga borsangiz bitta kechirasi sopol ko'zani yasagan ustaga usta o'zini sopol ko'zasini yoniga qo'shib pul bermaydi-yu sizga. Siz pul berasiz, sotib olasiz. Lekin bizda mana shu narsa teskari ketganki, olimda eng katta yangiligini ham u bechara mehnat qilyapti, ham yozyapti, tadqiq qilib isbotlab beryapti, ham pulini to'lab chiqaryapti. Asli bu noto'g'ri. Olimda xo'p 30% qo'shiladimi, 60% qo'shiladimi? Bu alohida masala sifatida ko'rish kerakki, olimda o'sha mahsulotiga mayli qalam haqi bermaylik. Lekin hech o'sha bepul nashr etish imkoniyatini berish kerak. Skobus deydigan bo'lsak, marhamat, Qozog'istonda biz juda qiziqdik, o'sha webinar treninglarda bir qanchasida men qatnashganman, jurnal mas'ul muharriri sifatida. Ularni ko'rsatkichi bizdan ancha yuqori ekanda, keyin men qiziqdim. Nima, qanday hisob qildilaring? Oyliklaring nech bo'l? Biz oyligimiz buncha, sizlarda-chi? Qanaqa nashr qildilaring? Masalan, 1000 dollarlik jurnalda ham nashr qilganlarni sonini ko'rsatdi-da, haligi stolbiklarda. Nima, tajriba almashaylik desam, aytishdiki, ularni Fanlar akademiyasi yoki o'sha universitetda olimga o'shanday yuqori saviyali jurnallarda maqola e'lon qilish uchun alohida pul berar ekan. Ana unda bermasa, yozmasa, keyin talab qilar ekan. Masalan, bizi olimlarimizni bu bilim saviyasi hammasiniki ham past degani emas, yoza olamiz. Iqtisodiy narsa ham ba'zan anaqang, ba'zan emas, aksariyat holda. Masalan, men o'sha 300 dollar to'lab maqola chiqarishga imkonim ko'tarmaydi. Mana bunday holatlarda ham bir nima deydi, shunaqangi bir imkoniyat yaratilsa, balki innovatsiya vazirligida-da mayli o'sha mana bizdagi kriteriyalarimiz bor-ku, milliy mahalliy jurnallar. Avvalo Muxtorjon to'g'ri aytdilar, bizni o'sha ilmiy maqola yozish saviyamizni ko'tarish kerak. Bitta maqola 10 11 marta muallifga qaytariladi. Ayanchli holat. Uning ichida professorlar ham bor. Xafa ham bo'lishadi. Ba'zan biz endi ulardagi yoshiga hamma emas, lekin shunday holatlar qanday muomala qilishni bilmaymiz, chunki bizga ustoz maqomidagi odamlarda maqolangiz jonimga tegdi degan holatlar. O'sha yerdagi ilmiy savollar ochiq qolgan. O'sha talablarni bergan biz, namunalar berilgan, diqqat qilish kerak o'sha narsaga, jichcha qunt qilish kerak. Chet elga falon pul sarflab, masalan, o'sha xishnik jurnalni talabiga nimandir asosida yoziladi-ku. O'zimizdagi jurnalga kelganda qunt bo'lmayapti. Undan o'sha boya shuning uchun aytyapmanki, o'zimizni mahalliy jurnallarni o'sha talabiga e'tibor qilib, masalan, tarix jurnalini ham men talabnomalardan xabarim bor. O'zimizni jurnalda ham, masalan, inson qila oladigan narsa. Tushunmasa so'rasa tushuntirib beramiz. Ozgina shunga e'tibor kerak. Rahmat. Nargiz ota qo'shim bor. Nargiz ota birinchi qo'l ko'tardilar. Mana hozir haqiqatdan aytdilar, juda ham kuchli olimlarimiz bor, juda ham zo'r yozishadi maqolalarni. Uni biz dunyo ilm hamjamiyatiga ham albatta targ'ib etishimiz kerak, tanishtirishimiz kerak. Mana shu hozirgi global jarayonda bo'layotgan kurashda ishtirok etishimiz kerak ilmiy jihatdan. Skops masalasini boya talab etib o'tdik. Endi o'zimizga qo'yiladigan talab. Har bir olim o'ziga ham talab qo'yish kerak. Va chet elga maqola jo'natyapmizmi? Ularning juda katta talabi bor. Bular ham aytdilar, juda yaxshi talablar ekan. Imrat talabi bor, birinchidan keyin apostil, MLA degan formatlar bor, shunga solish kerak. Keyin chet elda ko'proq empirik usulda tadqiqot olib borishadi. Filologiya sohasida ham, hatto pedagogikada ham albatta tajriba olib borish kerak. Hammasi etapma-etap ko'rsatiladi. Qaysi qayerda qanday amalga oshirilishi kerak. Ana shu narsalarni olim o'zi o'rganish kerak. Va shu
tartibda maqolani yozib jo'natsa nufuzli jurnallar qabul qilishi imkoniyati katta. Mana biz taniqli bir olimimizni maqolasini jo'natib ko'rdik chet elga. 2-3 marotaba qaytdi. Ko'p jurnallarga jo'natdik. Obzorni ko'proq faqat tavsifiy tanishtiruv maqola ekan. Bizga bu maqolalar tematikamizga, formatimizga to'g'ri kelmaydi deb jo'natishdi-da. Ana shu anaqa o'rgansak shaklni yaxshi o'rgansak yaxshi bo'lardi. Yana bitta fikrim, mana chiroyli jurnallar bor ekan, talab yuqori. Shularni tarjima qilib balkim ko'p jurnallarga, nufuzli jurnallarga yuborsak ham bir yaxshi maqsadga muvofiq bo'lardi. Keyin olimda yana mas'uliyat hissini kuchaytirish kerak. Masalan, 2014-yili bitta shovshuvli voqea bo'lgan ilm dunyosida yaponiyalik Haruko Obaka degan ayol Nature jurnaliga maqola jo'natib, u chop etilgan. Lekin falsifikatsiya aniqlangandan keyin bu olib tashlangan jurnaldan bu ayol hatto ishidan ham lavozimidan ketgan. Uni ustozi ilmiy rahbari sharmandalikka chiday olmay o'z joniga qasd qilgan. Bu juda ham ayanchli voqea. Shuncha olimlarda chet elda boshqa joylarda mas'uliyat kuchli. O'zini maqolasini plagiat bo'lmasligiga, shu shaklni to'g'ri berishga juda ham mas'uliyatli. Bizda ham shu mas'uliyatni kuchaytirsak yaxshi bo'ladi. Muhtor aka, bitta nima deydi? Fikrda stilligiga, o'sha plagiatlik masalasida uzr aka. O'sha men o'zim mas'ul muharrirman. Chiqargan kitobimizni shunday ko'chirganda meni o'zimga maqola qilib olib ketdi. Nonsens holatda endi. Yoki bizdagi bir xodimimiz O'ktam Sultonovni kitobini shunday shunday ko'chirganda snoskalarni tashab maqola holatida olib kelyapti. Bizda ishlashini bilmaydi. Men endi uni nimasini bilmagan holda taqrizga sohasi to'g'ri kelgani uchun men u kitobni to'liq bexabar edim. Ya'ni varaqlab to'liq o'qimaganman. Soham yuzasidan aynan u kishiga taqrizga beribmanda. Familiya yo'q. Ko'tarib keldilar kitoblarinda, apa mana u kitobim bilan, mana u maqola, mana u kitob bilan familiyani ko'rsatganlar yo'q. Mana u maqolani qarang, so'zma-so'z keltirilgan. Qo'qonlik bir qizimizni monografiyasini xuddi shunaqangi qilib olib kelyapti. Endi bu yana bu ishni qilayotgan odam magistr yoki nima doktorant emas. PhD, kandidatlik va doktorlik ishini qilgan odamlarni ichida ham mana shunaqa holat bo'ldi-da. Endi bu uyat holat. Rahmat, Muxtor aka. Xo'p. O'g'irlik aslida uzr, mana shu ham katta ma'naviy o'g'irlik hisoblanadi. Shunday, shunday. Shu o'g'irlik o'zi. Tanqidiy fikrlar o'rinli. Ya'ni umuman mahalliy jurnalchilikka mas'uliyatni ortirish masalasi. O'ylaymanki, tarix instituti oldiga qo'yilgan vazifani ma'lum bir ma'noda uddalay olyapti, uddalay oldi ham. Ya'ni kim jurnalga chiqadigan maqolani talabidan tortib o'sha texnik taraflarigacha bizda umuman maqolani yozish, yozilish masalasi bo'yicha ham ochig'ini aytaman, namuna sifatida maqtanib ayta olishim mumkin. Ma'lum bir maktabga ega bo'ldik. Aslida bizda mana shu oxirgi 20-30 yildagida shu maktab yo'qoldi. Ya'ni matbuotga qanday uslubda yozish kerak? Jurnalchilikka qanday uslubda? Yoki ommaviy axborot vositasi uchun yoki ilmiy asarlar uchun qanday yo'sinda yondashiladi va o'sha ilmiy tahliliy masalalar qanday beriladi degan masalalarda biz ancha nunoqlashib ketdik. Buni endi aybni o'zimizdan qidirishimiz kerak, ichimizdan topishimiz kerak. Bu narsani yechimi bor, har bir narsani yechimi bo'lgani kabi hamma birlashish kerak, kirishish kerak. Yuqorida aytgandek, iqtisodiy masalalardan ko'proq ma'naviy ma'rifiy taraflarni asosga olib chiqishimiz kerak. Mana bugungi kunda bizda jurnalimiz mutlaq respublikamiz bo'yicha barcha tarixchi olimlardan mutlaq tekinga maqola qabul qiladigan jurnal hisoblanadi. Bizda badal puli to'lanmaydi. Tahrir hay'ati buning uchun pul olmaydi. Aslida yuqorida ham aytdim. Tahrir hay'ati a'zosi bo'lishlik bilan davlat uni moddiyatini qilib berdi. Biz masalan ikkinchi tarafini ham yaxshi his qilishimiz kerak. Siz fan nomzodi yoki fan doktori sifatida ikkita, kamida ikkita yoki bitta jurnalga a'zo tahrir hay'ati sifatida a'zo bo'lsangiz, 10% dan 30 yoki 30 dan 60% gacha qo'shimcha haq olasiz.
qo'shimcha haq 1 yil davomida to'liq oymoy to'lab beriladi. Undan tashqari manbasi nimada? Undan tashqari 1 yilda 1 marta yana qo'shimcha moddiy rag'batlantirish jamg'armasi bor. Bundan ham to'lab beriladi. Aslida biz olim uchun qo'rqmay aytishimiz kerak, moddiy tarafini qilib berib qo'ydik. Olimga mas'uliyatni his qildirtirishimiz kerak. Tadqiqotchi uchun mas'uliyatni his qildirtirish vaqti keldi. Bor yo'g'i shu. Biz pulli masalalarni ikkinchi o'ringa surishimiz kerak, ochig'iga. Bizda hozir iqtisodiy imkoniyatimiz ham, oylik maoshlarimiz ham bu uchun yetarli. Mana jurnal, jurnalchilik masalasida ishlab kelyapmiz. Bu bo'yicha o'zimda shaxsiy qarashlarim, xulosalarim shunday. Rahmat. Innovatsiya vazirligidan kelgan mas'ullarga shunday savol kelib tushgan ijtimoiy tarmoqlardan. Tarix, ya'ni arxeologiyadan tashqari tarix fani sohalari bo'yicha Scopus va Web of Science'da ham muallifdagi maqolalarni himoyaga qadar nashr etilishi lozim bo'lgan. Birinchi darajali, ya'ni nashrlar birinchi ro'yxatiga kiritilmaydi. Ya'ni birinchi darajali ro'yxatga kiritilmaydi. Holbuki ularda asosan shu tartibda maqola nashr etilishi kerak va ilmiy darajasi bu ishni amalga oshirish imkonsiz. Ya'ni talab va taklif to'g'ri kelmaydi. Savol o'zini o'rin berilgan. Chunki innovatsion rivojlanish vazirligi funksional jihatdan himoyaga talab qo'yish huquqiga ega emas. Biz faqat kvota ajratamiz. Ya'ni yillik har bir institutga har bir soha bo'yicha aktuallikdan kelib chiqqan holda kvotaga arizalar qabul qilib olamiz, o'rganib chiqib, biz taklif beramiz. Qo'yiladigan talablar bu oliy attestatsion komissiyasi talablari. Ularni mas'ullardan surishtirgan, so'ragan va ulardan nima desa bo'ladi, to'g'ri javob olish imkoniyati yuqori bo'lgani uchun ulardan so'rashligini maslahat berardim. Rahmat. Va keyingi savolimiz, o'zimizni Milliy Scopus ilmiy jurnalini ta'sis qilsak yoki maxsus ilmiy jamg'arma markazimizni ochsak bo'lmaydimi? Xorijga qanchadan qancha pul ketmoqda? Ya'ni bu savol berilgan edi. Ya'ni ilmiy ma'rifiy platforma tashkil etildi deb aytib o'tdingiz, lekin platforma nomini qayd etmadingiz. Platforma nomi Milliy ilmiy portal. Ya'ni milliy nuqta ilmiy portal. O'zi internetga agar poiskga tersangiz, milliy ilmiy portal deb o'zi chiqib keladi. nsb.gov.uz. Va uni kundalik kiruvchilar soni 2000 3000 tadan ortiq kunlik tashrif buyurishadi. Bu loyiha hali yakuniga yetmaganligi sababli hali nima desa bo'ladi, targ'ibot ishlari hali keng yo'lga qo'yilmagan. Hozirda shu testovi rejimda, shu ichki nazoratda bu. Ya'ni unga maqola bersa bo'ladimi? Yo'q, unda yangiliklar, shu ilmiy hamjamiyatda nima anaqa sodir bo'ladi, konferensiyalar, anaqa xalqaro grantlar bo'yicha ma'lumotlar, shunaqa. Bo'ldi, uzr. Innovatsiya vazirligi tomonidan, ya'ni innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan bir qancha prezentatsiyalar ham yuborilgandi, ko'rsatuvchi maxsus va shunday statistika ham mavjud. 2021-yilda O'zbekiston bo'yicha, ya'ni O'zbekiston olimlari tomonidan 296 ta maqola nashr etilgan. Va bu 2022-yilda qay darajaga yetdi? Ya'ni bu statistikani nimaga asosan olib borilgan? Holbuki Nargizaxon aytib o'tgan edi, minglab olimlar, ya'ni minglab tadqiqotchilar Scopus deb atalgan jurnallarga maqolalar topshirishgan. Ya'ni shu son qayerdan kelib chiqqan? 296 ta bu xalqaro ma'lumotlar bazasida, to'g'rimi? Ya'ni O'zbekiston olimlari tomonidan, O'zbekistonlik olimlar tomonidan 2021-yil yanvar oyidan to dekabr oyigacha bo'lgan chop etilgan maqolalar soni. Prezentatsiya bilan avval tanishib chiqishim kerak. Hozirda nima desa bo'ladi, taxminiy javob shundan iboratki, bu faqatgina ilmiy loyihalar doirasida chop etilgan maqolalar soni bo'lishi kerak. Chunki bizda statistika yuritiladigan aynan maqolalar statistikasi bu bizni shu ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida ajratiladigan ilmiy loyihalar doirasida chop etiladigan maqolalar bo'lishi kerak. Va shu aynan anaqa kichik jurnallardan chiqarib tashlangan holda yuritiladigan statistika bo'lishi kerak. Rahmat. Hozirgi kunda kelib o'zbekistonlik olimlar tomonidan Scopus Web of Science'da qancha miqdorda maqola chop etildi shu kunga qadar? Buni ham statistikasi olib boradi va qanchasi ijtimoiy gumanitar fanlarga to'g'ri keladi? Hozirgi kunga qadar 2000 tadan ortiq ilmiy maqolalar bu nufuzli jurnallarda chop etilgan so'nggi 4 yil ichida.
Şunu açış lazım ki, ictimai sohage 5-7 faiz doğru geledik. Asasen en katta uluş kubrak texnik fanları ve medisini fanları tegişli. Shuningdek, suhbatimizda Diana Abdumominova ham ishtirok etmoqdilar. Ular O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilmiy texnik axborot markazining ilmmetriya sektori mudiri. Ya'ni sizning sektoringizda nima ishlar olib boriladi? Ilmmetriya deganda nima tushunish lozim? С недавнего времени у нас открыт сектор наукометрии. Здесь мы планируем заниматься анализом публикационной активности отечественных ученых, не только в разрезе авторов, но и в разрезе организаций. И вот, исходя из статистики за прошлый год, за 2021 год, могу сказать, что на первом месте среди результат анализов пятерку лидирующих направлений вошли у нас инженерия, наука об окружающей среде, земля-планетарные науки, физика и астрономия и энергетика. Что касается социально-гуманитарных направлений, то доля публикаций составляет 4-6%. Рахмат. Қысқача агар тарҷимасини айтиб ўтадиган бўлсак, айнан ичтимоий гуманитар соҳада ҳозирги кунга қадар 6% мақолалар улуши тўғри келмоқда ва ҳозирги кунда Ўзбекистон илмметрия ҳисоб-китоби бўйича энг катта улушни инженерия, физика, математика ва шунга ўхшаган яъни техник фанлар эгаллаб бормоқда. Рахмат. Ҳозир умумий ҳолатда сизларда суҳбатда ишти битта нарса tasavvur bo'lyapti. Ilmiy jurnallarimizda kuzatuvchilari kam. Judayam kam. Buni ko'paytirishdi. Yo'llari qanday? Qanday muammolar bartaraf etilsa, kengroq, ko'proq biz adatda jurnallarni chop eta olamiz. Keyin jurnallarimizni, aynan sizlarning jurnallaringizda veb sahifalari bormi internetda? Va ularni tashrif buyuruvchilari qanday? Kiruvchilari, kuzatuvchilari. Mayli, boshlab bersam. Yuqorida ham masalan o'zi shundan boshladim. Ya'ni milliy jurnalchiligimizni auditoriyasini, muxlisini ko'paytirmas ekanmiz, biz maqsadga yeta olmaymiz. Bu aynan ijtimoiy gumanitar, ya'ni tarix sohasi bilan bog'liq. Biz ham o'quvchi bo'lganmiz. Aynan shu jurnal tashkil topganda maktab bitiruvchisi bo'lganman. Shu jurnal eng yuqori nuqtasida faoliyat yuritganda talaba bo'lganman. Lekin u vaqtda bu jurnalda tili nuqtai nazaridan bizga murakkab edi. Men o'zim o'quvchi sifatida bu yondashib aytayapman. Men kabi tengdoshlarim ham albatta shu fikrda. Akademik til degan narsani asosga qo'yib olishdi. Ustozlarimiz ham, ko'pgina mutaxassislar ham men bugün tarixchi sifatida mana shu jurnalni mas'ul xodimi sifatida ko'proq xalqchil, sodda, aniq, ravon 7 yoshdan 70 yoshgacha tushunarli bo'ladigan aniq tilda yozishlik tarafdoriman. Nega? Tarix bu ma'naviyat ko'zgusi. Biz aynan shu jurnal orqali o'quvchini qalbiga, o'quvchini yuragiga eng oxirgi o'zbek davlatchiligi tarixi va uni xalqi, o'tmishi, uni arxeologiyasi, qadimshunosligi, manbashunosligi, tarixshunosligi va hokazo masalalarini to'g'ridan-to'g'ri berib boramiz. To'g'rimi? Aynan o'quvchi xohlagandek, o'quvchi istagandek tilda bermas ekansiz, buni auditoriyasi torayib ketaveradi. Nega? Ma'lum bir muddat jurnallarimizda adadi katta edi-yu, borgan sari bu qisqarib ketdi degan savolning javobi ham aynan mana shu yerda. Lekin bugun kunga kelib 21-chi asr axborot asri, bu qisqa SMS asri bo'lib qoldi. Shuni inobatga olib biz o'zimizni jurnalimizni institut veb sahifasida, veb saytida rukunini tashkil qilganmiz va institutda rasmiy sahifalari, Telegram kanallari, Facebook sahifalari orqali jurnalimizdagi eng oxirgi ma'lumotlarni qisqa aniq lo'nda shaklda berib boramiz. Ya'ni faqat mundarijasini. Aynan, ha, mundarija qismini. Nega? Hozirgi kunda biz ko'proq obunachilarni xohlayapmiz. Obunachilar sonini orttirishlikni xohlayapmiz. Vaqt soati keladi,
bu jurnalda men ishonch bilan aytaman sizga, mingdan ortiq, mingdan minglab, minglab muxlisi bo'ladi va jurnal uchun yuqorida aytganimdek badal puli ham bo'lmaydi. Biz hozir shu ustida juda ham qattiq ish olib boryapmiz. Keyin hukumatimiz tarafidan albatta bu jurnal uchun alohida qaratilgan yordam masalalari ham bo'ldi va hududlarga chiqqanimizda doimiy shu jurnalda targ'ibot ishlari bilan band bo'lamiz. Qayerga borsak, masalan 3-ta 4-tadan o'sha oxirgi chiqqan maqolalarni jurnallarda olib boramiz, ilinamiz, beramiz. 3-ta w.fati.uz da jurnal mundarijasidan tashqari o'sha maqolalarning abstrakti ham berilmaydi. Bilasizmi, 2021-yil chiqarilgan sonlarimizni faqat mundarijasi qo'yilgan. Undan oldingi 98-yildan boshlab hamma jurnalimizni elektron nusxasini biz joylashtirganmiz. Fati.uz bu Tarix institutining rasmiy veb sahifasi. Aynan bu yerdan siz O'zbekiston tarixi jurnalini 2021-yilgacha bo'lgan elektron variantini xohlagan shaklda, xohlang foto nusxada, xohlang elektron shaklda ko'chirib olishingiz mumkin, foydalanishingiz mumkin. Bu imkoniyatni biz yaratib qo'yganmiz. Hozir aniq shu holatda. Rahmat. Aynan muammolar borasida gap boshlagan edik. Kuzatuvchilarni ko'paytirish veb sahifalar borasidagi jurnalimizning elektron nusxasi saytimizga qo'yilgan. Masalan, har birta chiqib borayotgan soni qo'yib boriladi, to'liq holatda qo'yiladi. Xohlovchilar masalan maqoladan foydalanmay, soni kamku. Shuning uchun o'quvchilarga imkoniyat yaratish, masalan, uni sotib olish uchun ham kelib ketishi masalalari bor. Shuning uchun elektron nusxada to'liq saytimizda turibdi, bemalol foydalanishlari mumkin. Har qalay qiziqishlar xalqaro miqyosda ko'paydi hozirgi kunda. Nafaqat mahalliy olimlarimiz, chet ellik mutaxassislardan ham ko'plab maqolalar kelib tushyapti. Va ular talab darajasiga javob beradiganlari, taqrizdan o'tganlarini nashr qilib boryapmiz. Endi ba'zi bir sohalar borki, oddiylashtirish qiyin. Masalan, manbashunoslikni to'g'ri, uni ham harakat qilsa bo'ladi, lekin boya aytganimdek, dastlabki holatida uni oldin o'zimizni o'zbek tiliga o'g'irib, tarjima qilib, tushunadigan darajaga olib kelib olishimiz kerak. Ikkinchi bosqichda o'sha soddalashtirilgan variantini yaratilsa, bu ilmiy til asos bo'ladi. Xatodan xoli bo'ladi. Masalan, ilmiy tanqidiy matnni tushuntirib berish oddiy xalqqa qiyin-da. U muayyan soha uchun har bir sohani o'zini egasi bor. O'zini muxlisi bor, o'zini auditoriyasi bor. Shuning uchun kriteriyada jichcha andishali tomonlari bor, manba bilan ishlayotganda-da, unda mutaxassislarga mo'ljallanganlik asosi birinchi o'rinda turibdi bizda. Xalqchillik masalasida uni masalan keyin mutaxassis xohlasa, publitsistik jihatdan, publitsistik shaklda o'sha nima deydi, pafoslar bilan juda chiroyli bir yozuvchilik mahoratida talqin qilib berishi mumkin. O'sha Azxon domlani Layli Majnunni qilgan nimalari, boshqa Hamsani qilgan nimalari, lekin uni akademik nimasi asosida amalga oshirilgan. Bu adatni masalan Muhtor aka aytdi, yaqinda masalan 1000ga, 1.5 mingga chiqamiz deb. Sizlardagina o'sha 100 tani 1000taga, 10 mingtaga chiqarish uchun nima to'sqinlik qilyapti va nima qilsa shu darajaga chiqadi? Mablag' masalasi. O'sha obunada juda muammolar bo'ldi. Obuna masalasida pul to'lashi, uni o'rtasidagi jarayonlarda. Keyin muxtorjonlarda adashmasam, xomiy topilgan. Biz hali unaqa xomiy topolganimiz yo'q. Va shunaqangi iqtisodiy jihatlar adatni 100 tadan oshiralmasligimizga sabab bo'lyapti. Lekin bugungi kunda shu sotib olishga da'vogarlar, masalan, elektron kasi borku, yo'q, jurnal uyimda turursin, sotib olay deydiganlar ko'paydiki, bu uje jurnalda o'sha veb-saytga qo'yganimizdan keyin, ya'ni ommaviy axborot o'sha internet tarmoqlarini xizmati deb o'ylayman, jurnalga bo'lgan qiziqish, u yerdagi maqolalarga talabiga qiziqish, maqola berishga qiziqish ko'paydi. Umid qilamanki, har bir jarayonda baribir inshaalloh ijobiy yechimi bo'ladi. Bu ham hali to'xtab qolingan yo'q. Muammoning yechimlari o'rganilyapti va auditoriyamiz ilmiy, akademik tilda bo'lsa ham kengayadi degan umidda biz, biz shunga harakatdamiz. Marhamat, Nargizada qo'shimcha bor ekan. Meni fikrimcha, milliy jurnallarimizni hammasini to'liq elektronlashtirishimiz kerak. Har bitta maqolani elektron
web saytlarga joylash kerak. Mana oddiygina Rossiyani muntazam o'tkaziladigan onlayn konferensiyasini olsak, bir domlamiz meditsina bo'yicha maqola tezis chiqarganda shu konferensiyada ularni maqolasini o'qib, Rossiyadan O'zbekistonga shu odam izlab kelgan. Shu odam shu maqolani siz yozgan ekansiz, maslahat bering deb maslahatga kelgan. Mana shunday onlayn tizimni kuchaytirish kerak. Yana bir masala elektron platformalar, olimlarni elektron platformalarni yaratish kerak. Ma'lumki, Academia Edu ResearchGate degan mashhur platformalar bor. Bunda olim o'zini profilini ochib, har birta chiqqan maqolasini shu yerga joylaydi. Va u yerda bir qiziq tomoni, boshqa olimlar, tadqiqotchilar o'qib, unga izdosh bo'ladi. Siz izdosh yig'asiz, maqolangizni o'quvchisini, qiziquvchisini yig'asiz. Xuddi boshqa ijtimoiy tarmoq Facebook, Instagramga o'xshab like yiqqandek, bu yerda siz izdosh yig'asiz. O'qiydi, sizdan PDF'ini so'raydi. Xuddi shunday O'zbekistonda ham olimlar platformasini yaratish kerak. Rahmat, kattakon. Ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida aynan innovatsion rivojlanish vazirligidan English for Science departamenti, ya'ni bo'limi tashkil etilgan va u yerdan ham bir vakil kelishi nazarda tutilgan edi. Lekin afsuski men ko'rmayapman. Marhamat, Aziza. Avvalambor assalomu alaykum. Haqiqatda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan yosh olim va tadqiqotchilar uchun English for Science loyihasi yo'lga qo'yilgan. Yaqinda mana shu loyihani 9 oylik o'sha jarayonlari tugadi. Bunda biz Toshkent shahridan 200 nafar yosh olimlarni, tadqiqotchilarni qamrab oldik. U yerda asosan nima qamrab olinadi, ya'ni o'rgatiladi, ya'ni yosh o'sha tadqiqotchilarga, olimlarga maqolalar yozishni, ya'ni ingliz tilida o'sha imrat darajasida yozishlarini hamda o'sha maqolalarni pullik topshirish emas, balki aynan bepul topshirishlarini ta'minlaydi. Va bu bo'yicha yo'l-yo'riq ko'rsatishadi. Aynan bunda English for Science'ning asosiy savnomasi yo'nalishi bu akademik ingliz tilini chuqur o'rgatib, unda o'zimizning yosh olimlarimiz akademiya grantlarini hamda konferensiyalarga ishtirok etishlarini, grantlarni yutib olishlarini ta'minlab beradi. Haqiqatda yaqinda mana shu tugagan English for Science loyihamizda sarhisob qilinganda unda bir 70% ga yaqin olimlarimiz o'sha maqolalari chop etildi, ya'ni Scopus bazasidagi jurnallarga o'zlari, ya'ni bepul chop etishdi hamda grantlarni yutib olishdi. Undan tashqari ilmiy stajirovkalarni yutib olishib, stajirovkalarga ham borib kelishdi. Bu juda ham yaxshi o'zining natijasini ko'rsatdi deb o'ylayman. Ya'ni aynan shu bo'limda English for Science ko'proq adashmasam, o'zining nomidan ham bilinib turibdi. Ijtimoiy gumanitar emas, balkim texnik va biologiya sohasiga oid bo'lgan yo'nalishdagi ingliz tilidagi terminologiya ishlatilganmi yoki ilmni barcha tarmoqlarga oid bo'lgan so'zlar, terminologiyalar ishlatgan. Ya'ni qanday bu formatga solingan? Bu umuman hamma fanlar qamrab olindi. Texnika fanlari ham, gumanitar fanlar ham, meditsina fanlari ham qamrab olindi. Bu 3 bosqichda amalga oshirildi, ya'ni 9 oy davomida. Birinchi bosqichda hamma ishtirokchilar boshlang'ich ta'limni yanada chuqurroq o'rganishib, ikkinchi bosqichda ular har birlari o'zlari yo'nalishlari bo'yicha bo'linishdi. Ya'ni bu jarayonda ularga terminologiya hamda o'sha maqolalarni yozish bo'yicha ko'rsatmalar berib borildi. Ya'ni o'zlari har tomonlama rivojlanib, o'zlarining maqolalarini chiqarib boshlashdi bu bilan. 3-chi bosqichda esa aynan o'sha olimlar grantlar va stajirovkalarni yutib olish bo'yicha yo'riqnomalarni o'rganishdi. Va bu bo'limda, ya'ni bu yo'nalishda ishtirok etish bepul bo'ldimi yoki qandaydir bir tadqiqotlar yoki saralash bosqichlari amalga oshirildi? Bu mutlaqo bepul, ammo lekin mana shu olimlar tomonidan berilgan, ya'ni ular zayevka to'ldirishadi va 3 bosqichli o'sha imtihondan o'tishadi. Birinchi o'rinda bu suhbat bo'lib o'tadi, ya'ni ingliz tilida. Chunki bunda biz boshlang'ich ta'limni bera olmaymiz. O'sha olimlarimiz boshlang'ich o'sha ta'limni bilishlari kerak. Sababi bizda akademik ta'lim ketadi. Ikkinchisi bu o'zlarini o'sha olib borayotgan izlanishlari. O'sha yo'nalishlari bo'yicha nima taqdimot qilib berishlari kerak. Hamda oxirgisiga bu suhbat bo'lib o'tadi va o'sha yo'nalishlar bo'yicha bo'linadi. Rahmat. Umuman olganda
bugünkü tanlagan mavzumuzga ve suhbatimizga ajratilgan efir soatining nihoyasiga yetyapti. Hali demak aynan ilmiy jurnallar o'zbek xalqi va davlatchiligi tarixini o'rganishda, o'rgatishda menimcha bugungi kun talablariga hali javob berish uchun yanada chuqurroq, ildamroq harakat qilish kerak. Kamida zamon bilan hamnafas qadam tashlash lozim ekan. Uni keyingi ko'rsatuvlarimizda bu boradagi suhbatlarimizda davom ettiramiz. Sizlarni mazkur studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xush kelibsizlar. Bugungi mavzumuzni studiyamizga taklif etilgan mutaxassislarimiz o'zlarining qarashlariga tayangan holda ochib berishdi. Agar sizlarda ham mazkur mavzuga, umuman O'zbekiston tarixiga oid fikrlar bo'lsa, hamkorlik qilishga tayyormiz. Zero tarixiy savol ko'rsatuvi tarixiy haqiqatlar jarchisi. Omon bo'ling. Xo'sh kelibsizlar.